Zelenskiy Ukraina osmonini yopishni so'ramoqda. Bu nima degani? Ukrainada 24-fevraldan buyon harbiy harakatlar davom etmoqda. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy NATO va AQShdan Ukraina osmonini yopishni so'ramoqda. Zelenskiyning fikricha, Ukraina osmonining yopilishi mudofaa uchun hal qiluvchi omil bo'ladi. Osmonni yopish nima degani? Bu qanday amalga oshiriladi? No-fly zone. Ukraina so'rayotgan narsa xalqaro miqyosda no-fly zone deyiladi. Ya'ni uchish taqiqlangan hudud. Bu butun mamlakat yoki uning bir qismiga nisbatan qo'llanilishi mumkin. Ma'lum hududda parvozlarni taqiqlash o'sha hududda havodan harbiy hujum amalga oshirilayotgan vaqtda kerak bo'ladi. Hozir Ukraina aynan shunday holatda. Uchish taqiqlangan hududda qandaydir uskuna yordamida parvozni amalga oshirishga texnik jihatdan qarshilik qilib bo'lmaydi. Bu bevosita qurol yordamida qilinadigan ish. Masalan, biror davlat yoki harbiy blok falon davlatda uchish taqiqlanganini e'lon qiladi. Agar belgilangan hudud raketa, samolyot, vertolyot yoki boshqa uchuvchi texnikalar uchib kirsa, u urib tushiriladi. Bu ishni belgilangan hududda uchishni taqiqlagan tomon amalga oshiradi. Hududni havo hujumidan himoya vositalari bilan o'rab oladi yoki harbiy aviatsiya patruli tashkil etadi. Uchish taqiqlangan hudud kosmosdan ham maxsus nazoratga olinadi. Oddiy qilib aytganda, no-fly zone'ga qush ham uchib kira olmaydi. Bu nega kerak? Ukraina g'arbdan aynan shuni, Rossiya harbiy samolyotlari va uchuvchisiz dronlari uchun o'z osmonini yopishni so'ramoqda. Chunki Ukraina bu ishni mustaqil amalga oshira oladigan qudratga ega emas. Rossiya bilan to'qnashuvlarda ko'rindiki, Ukraina quruqlikda himoyalanishda qutilganidan ancha chayir bo'lib chiqdi. Rossiya Ukraina yerda bu qadar jiddiy qarshilik qilishini kutmagandi. Rossiya harbiy harakatlar boshlaganidan buyon 24 kun o'tdi hamki, Kiyev qulamayapti. Quruqlikdagi muvaffaqiyatlar ukrainaliklarning ruhiyatiga ham ko'tarinkilik baxsh etgan. Havodan esa Ukraina Rossiyaga qarshilik qila olishi shunchaki fantastikadan boshqa narsa emas. Hozirda Rossiya harbiy harakatlarga yuzlab qiruvchi samolyot jalb etgan. Ukraina qurolli kuchlari 24-fevraldan buyon Rossiyaning 118 ta vertolyoti va 96 ta samolyotini urib tushirganini aytmoqda. Ammo raketalarni urib tushirish samolyotlarni urishdan ancha qiyin, chunki ular juda katta tezlikda harakatlanadi. 19 mart kuni ilk marta qo'llangan Kinjal aeroballistik raketasi hatto tovushdan tezroq uchadi. Rus raketasining asosiy ustunligi esa radarlarda ko'rinmay nishondan qocha olishi, ya'ni sirpanchiqligida. Quruqlikda ham Ukraina bir necha barobar kuchsiz edi. Butun mamlakat armiyaga aylanib ketgani hisobigagina qarshilik jiddiy tus oldi. Ammo xalq havo hujumidan, raketa hujumidan mudofaaga yordam bera olmaydi. Bu Molotov kokteyli bilan tankni portlatish emas har holda. Dahshatli raqamlar. Vazir O'zbekistonda xotin-qizlar tomonidan qancha jinoyat sodir etilganini ma'lum qildi. 19 mart kuni Senatning 24-chi yalpi majlisi doirasida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vaziri Po'lat Bobojonovning huquqbuzarliklarning oldini olish va ularning profilaktikasi holati to'g'risidagi 2021 yil yakuni bo'yicha axboroti eshitildi. Ta'kidlanishicha, ichki ishlar sohasida amalga oshirilgan tizimli ishlar natijasida umumiy jinoyatlarning 89% fosh etilgan. Qidiruvdagi 4615 nafar shaxs ushlangan, bedarak yo'qolgan 507 nafar shaxs topilgan. 9314 ta mahallada kriminogen vaziyat tahlil qilinib, mahallalar qizil, sariq va yashil toifalarga ajratilgan. Ko'rilgan choralar natijasida 2021 yilda 2639 ta mahallada 28.3% jinoyatlar sodir etilmagan. 3628 tasida 39%. Ularning sodir etilishi holatlari kamaygan. Iqtisodiyot, boshqaruv va adil sudlov sohasida 1313 nafar shaxs tomonidan sodir etilgan 1018 ta jinoyat aniqlanib, ular oqibatida yetkazilgan 86.1 milliard so'm miqdoridagi zarar undirilishi ta'minlangan. Shu bilan birga o'tkazilgan o'rganishlar ichki ishlar organlari tomonidan e'tibor qaratish lozim bo'lgan masalalar mavjudligini ko'rsatdi. Xususan, 2021 yilda sodir etilgan jinoyatlar umumiy soni 84 100 tani tashkil etib, har 100 ming aholiga o'rtacha 321.4 tadan to'g'ri kelgan. Oilalardagi notinchlik, nizolarning o'z vaqtida hal etilmasligi, mahalla faollari va keng jamoatchilikning e'tiboridan chetda qolganligi oqibatida o'ta og'ir jinoyatlar sodir etilmoqda. Jumladan, 2021 yilda qotillik jinoyatlarining har 3-chisi yoki 158 tasi 37.1% og'ir tan jarohati yetkazish jinoyatlarining 190 tasi 14.4% oilaviy muammolar tufayli sodir etilgan. Shu bilan birga oilaviy nizolarga o'z vaqtida barham berilmaganligi oqibatida 14935 ta huquqbuzarlik sodir etilgan. Ularning qariyb 60%ini 8589 tasi Toshkent
Toshkent shahri, Toshkent, Buxoro, Samarqand va Farg'ona viloyatlariga to'g'ri keladi. Og'ir turmush sharoitida yashayotgan ayollarning muammolari to'liq hal etilmasdan kelinayotganligi tufayli 2021 yilda 9759 nafar xotin-qiz tomonidan 9053 ta jinoyat sodir etilgan. Zelenskiy: "Men Putin bilan muzokaralarga tayyorman, ammo bu harakatlar ish bermasa, Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urush dunyoga 3-chi jahon urushini olib keladi." Donetsk xalq respublikasida kuniga 216 kishi Mariupoldan evakuatsiya qilingan. Ulardan 41 nafari bolalar. Bu haqda Donetsk xalq respublikasi hududiy mudofaa shtabida ma'lum qilindi. Ukraina suvereniteti va hududiy yaxlitligini yo'qotishga rozi bo'la olmaydi, dedi Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy SNN telekanaliga bergan intervyusida. G'arbning Rossiyaga qarshi sanksiyalari, shuningdek Xitoyda COVID-19 tarqalishi bilan bog'liq vaziyat global ta'minot zanjiri uchun yangi tahdidlarni keltirib chiqaradi. Bu haqda The Washington Post nashrida aytiladi. Biden Zelenskiyning yoniga boradimi? AQSh prezidenti Jo Baydenning Ukrainaga safari hali rejalashtirilmagan. Bu haqda AQShning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Linda Thomas Greenfield ma'lum qildi. Bilishimcha, bu ko'rib chiqilmayapti. Prezident Yevropaga ketyapti. U bizning hamkorlarimiz va ittifoqchilarimiz bilan uchrashadi. Prezidentning Ukrainaga safari haqida hech qanday muhokamani ko'rmadim. Biz amerikaliklarni Ukrainaga borishdan qaytardik. U yerda urush ketmoqda. Men buni ko'rib chiqilishini tasavvur qila olmayman, degan u. Avvalroq AQSh mudofaa vaziri Lloyd Austin Amerika harbiy xizmatchilari Ukrainadagi urushga jalb etilmasligini, bu Rossiya bilan hech kim istamaydigan keng ko'lamli mojaroga olib kelishi mumkinligini aytgandi. Fransiya Rossiya bankining aktivlarini muzlatib qo'ydi. Fransiya hukumati Rossiya Markaziy bankining 22 milliard yevro miqdoridagi aktivlarini, shuningdek G'arb davlatlarining Rossiyaga qarshi sanksiyalari ostida qolgan jismoniy shaxslarning hisob raqamlari va ko'chmas mulklarini muzlatib qo'ydi. Bu haqda Fransiya iqtisodiyot va moliya vaziri Bruno Le Maire ma'lum qildi. Biz Rossiya Federatsiyasi Markaziy bankining 22 milliard yevro miqdoridagi aktivlarini muzlatib qo'ydik. Shuningdek, fransuz muassasalaridagi jismoniy shaxslarning hisob raqamlaridagi 150 million yevro miqdoridagi mablag'larni muzlatib qo'ydik, deydi vazir. Unga ko'ra, Fransiyada 30 ga yaqin rossiyaliklarga tegishli bo'lgan 500 million yevrolik ko'chmas mulk muzlatilgan. 150 million yevrolik ikkita yirik yaxta ham qo'lga olingan. Avvalroq Fransiya prezidenti Emmanuel Macron Rossiya prezidenti Vladimir Putinni Ukrainaning Mariupol shahrini qamal qilishni to'xtatishga chaqirgandi.